Yes, savollar qilamizlar. Qani, to'xtab tur, qani, Zuhriddin. To'xtab tur, qani, to'xtab. Qanday bo'lyapti? Yaxshi bo'lyapmi? Mana ishlarimizni ham finish nimasiga kelib oldik. Hozir mana шкурка qilish jarayonlari ketyapti. Qanaqa шкурка bilan шкурка qilyapsiz, Zuhriddin? Birinchi mana koridorimiz bilan кухня miz краска ga подготовка bo'lyapti. Birinchi 240 bilan шкурка qilib, keyin finishga 320 bilan шкурка qilamiz. Dagin стена ni premium darajaga keltiramiz, xudo xohlasa. Mana откос lari, mana bu xonalar обои bo'ladi, xudo xohlasa. Burchaklarni Zuhriddin qo'l tegsa kesadi qo'lni. Burchaklar nima yaqindan? Burchaklar qo'l tegsa kesadigan darajada tekis bo'lgan. Bu yerda ko'p yaxshi ko'rinmaydi ekanda. Острый burchak bo'lgan. Xonalarimiz обои bo'ladi. Bitta спальня bilan koridor и кухня miz краска bo'ladi. Потолок lari краска, xudo xohlasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Remont Premium xizmatingizda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.